bo'ladi. Ertalabda shuni bo'shab qo'yish kerak bo'ladi. Bu uxlashini osonlashtiradi, tez yo'lda charchanishiga sabab bo'ladi. Bu vertikal holatdagi. Bu shriftlaringiz ranglari chashkalari mana. Сначала yoqda qarayapsiz, lekin типа мужской Сначала. Qaysi bu? Ha, shu. Endi uni bunaqa. Ulug' bola sasashini bo'ladi. Yuraklar ham. Korobkalar yana. Mana kopeykalar. Panellar. Ichida baxtiya. Bu yerda Telefon beri u. Bizlar firmaniki endi bu bizlar reklama ku ishlatsa bo'ladi ham mana. Buni o'qib beradi. Ko'rsang, chashkalar yana o'zini stiker etib ishlatib kelsangiz bo'ladi. Mashinaga yopishtirib. So'm beradi yana, bunda ishlatsangiz ham bo'ladi.